Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. 2024-yil 13-yanvar, toza havo sihatgohidamiz. Toshkentdan bemorimiz tashrif buyurganlar, Ziyoddinov Muhammadali DCP kasalligi bilan davolanib keladi. Natijalarni aytib bermoqchilar, o'zlaridan eshitamiz. Assalomu alaykum. Muhammadali nevaram tug'ma DCP kasalligi bilan tug'ilgan. Mana 7 oylikdan beri Toshkentda davolandik. Hozir 4 yoshga kiradi mana hademasdan. Doktor Jalilovga necha yoshda kelgansiz? Doktor Jalilovga mana 3,5 yoshda keldik. 1,5 oy avval keldik birinchi marta. Uyga oldik lecheniyani. 1,5 oyda juda yaxshi natijalarga erishdik. Emaklay olmasdi. Sal-sal brik emaklardi. Emaklashlar tezlashdi. Chaqirsak qaramasdi, gapga tushunmasdi. Mana hozir gapga tushunadi. Ushlay olmasdi qo'lidan narsalar. Hozir ushlaydi mana bemalol. Natijalarimiz juda ham yaxshi. Doktor Jalilovga kattakon rahmat aytamiz. Ishchi xodimlariga ilohim baraka topishsin. Tanjonlar sog'lom bo'lsin. Mana sharoitlar juda ham yaxshi bu yerda. Ham dam olyapmiz. Ham o'zim ham mana davolanyapman bu yerda. Fizlicheniyalardan foydalanyapmiz. Rahmat. Dori-darmonlari ham mana juda katta foyda beryapti. Umidimiz katta Xudo xolasi. Rahmat hammalaringizga rahmat. Xo'p, Alloh shifo bersin. Juda ham xursandmiz. Bundan ham yaxshi natijalarga erishib, yurib ketishini tilab qolamiz. Rahmat, rahmat.